ich denke, meine Schwester ist in einem sehr schlechten Lager, ja. Ich kenne die chinesische Regierung, deswegen ich muss kämpfen, ich muss sagen, die anderen auch wachen, ja, weil wir sind unschuldige Menschen, ja. Wir wissen nicht, was haben wir gemacht, ja. Gulzira Toshmamat bo'lsa bir Uyg'ur bo'lib, yurtida Xitoyning g'arbiy shimolidagi Xinjiang rayonidadir. Uyg'urlar bo'lsa, Xitoydagi bir asonliq musulmon millat. Mutaxassislarning mo'ljallashicha, taxminan oldikayni 1 million Uyg'ur hozirning o'zida Xitoydagi qayta tarbiyalash lageriga mahkum bo'lganlik. Xitoy doiralarining bildirishicha, lagerlar asli texnik o'rganish uchun qurilgan bo'lib, kelib ketish butunlay kishilarning o'z ixtiyorligida bo'ldi ekan. Xitoy taraf lager ishining ahvolini mana mushundoq saxtasin ko'rinishlari va rasmlar orqali dunyo jamoatchiligiga ko'rsatib keldi. Janubiy Germaniya axborot agenti muxbirlar birlashmasi ICIJ orqali ba'zi bir Xitoy yuqori qatlam boshqaruv sistemiga aloqador maxfiy hujjatlarni qo'lga tushirgan. China Cables'ning isbotlashicha, Xitoy hukumati Uyg'urlarni qattiq kuzatish va o'z kommunistik ideologiyasini ularga singdirishni nihoyat burundan planlab qo'ygan. Bu maxfiy hujjatda yana bu siyosatning elib berilishi va ishga oshirishi to'g'riliq to'liq mazmun bayon qilingan. Ularda tuvandagidek ishlar qattiq cheklandi. Qochib ketish, qarshilik ko'rsatish, o'zgalarga hujum qilish va o'zini o'ldirish qatorliqlar. Lagerdagi ishchi xizmatchilarning bexatarligi oldingi o'rin qo'yilishi kerak. Har bir kamerning ish qulubi va uningga yondosh ochqichlari yaxshi saqlanishi kerak. Shuning bilan birga har bir kamer va har bir qavat koridorlarining eshiklari ikki kishi tarafidan mustahkam taqilishi kerak. Gulzira Toshmamatning singlisi Gulgina yuqori deyilgan lagerlarning birisiga nazarband qilingan. Lagerdan hayot chiqqan ba'zi bir shohidlarning bildirishicha, kishidagi qabohat va vahshiy reallikni ifodalashga haqiqatan til ojizlik qildi. Eine Frau, ja, eine junge Frau, sie hat erzählt, sie mussten einmal pro Woche nackt werden und Foto machen und auch Video machen, ja. Die alle Mädchen sind nackt und vorne die Polizisten und das ist eine sehr, sehr schlechte Gefühle, ja. Für meine Schwester auch, für mich auch, ja. Und deswegen, ich denke, vielleicht meine Schwester psychologische Probleme gibt, ja. Oder auch kaputt, ja. Gulziraning Germaniyada yashayotganiga 8 yil bo'lgan bo'lib, Xitoydagi chaqlardilar o'xshamagan munbar va to'rbatlarda Xitoy hukumatining Uyg'urlar bo'lgan bostirishiga oshkor norozilik bildirgan va muhitning o'ziga nihoyat foydasizligini his qilib Germaniyaga siyosiy iltijot sifatida kelgan. Singlisi Gulgina g'oyib bo'lishdan burun 7 yil Malayziyada yashagan. Gulgina Malayziyada kompyuter va axborot kasbida magistrlikni tugatgan va yoshlarga ham o'smirlarga programma loyihalashni uyutish degan suyumli arzuni ko'ngil pukkan. Ammo bu go'zal niyat arzularni atalmış qayta tarbiyalash markazi ko'pikka aylantirdi. Har kuni xohlasin yoki xohlamasin Xitoy tili lagerlardagilarga so'lab o'rgatildi. Har bir darslik, ya'ni qonun va texnika darsliklari butunlay Xitoy tilida o'tildi. Har bir insonning ideologiya jihatdagi taraqqiyoti yaxshi ko'rsatilib, ideya jihatdagi o'xshamaslik, farq va qarshilik tupiltizdan yo'qotildi. Har bir inson bundan burungi tafakkur va tutgan yo'lning xatoligini e'tirof qilishi va pushaymon qilishi zarur. Agar kanda qarshi fikrdagilar bayqalsa, bularga alohida tadbir qo'llanib, ta ular boshqalardek mengsi yo'lgacha o'rganish va o'zgartishli bo'ldi. Gulziraga o'xshamaydigini Gulgina har holda har yil ota-onasini bir qatam ko'rib keladi. Ammo vaqtning o'tishiga ergishib, nurg'un Uyg'urlar Xitoy saqchilari tomonidan tahdid yo'liqqan. Chet ellik tuqqanlarla aloqasi cho'ng xavfga aylangan. 2017 yil oktyabrda ota-ona taraf Malayziyadagi Gulginaga yapni so'z iboralar bilan qaytib kelmasini ogohlantirgan va shundan keyin tan g'oyib bo'lgan. Hadisning ota-onasining bexatarligidan ansirgan va Gulginaning qaytishi yoki qaytmasi to'g'riliq bu ikki qarindoshning o'rtasida talash-tortish bo'lgan. Ja, ich sage nicht, bitte nicht fliegen, ja. Sie hat gesagt, muss ich zurück, muss ich zurück, muss ich zurück, ja. Sie ist Studentin und weniger Gefahr als ich in Deutschland ist. Und, aber ich habe gesagt, bitte nicht fliegen, ja, das ist gefährlich. Oxirida Gulgina Kuala Lumpurdagi aerodromda qattiq ishkilangan va
Hadislar aloqalashmoqchi bo'lgan. Ming afsus, u chog'da Germaniyada yarim kecha bo'lgan sababli Gulzira sangs qoldirib qo'ygan ovozlar kuchini aytsanlar. Bis jetzt fühle mich immer, das war meine Schuld, ja. Und das war ja auch das letzte Mal, dass Sie die Stimme Ihrer Schwester gehört haben, oder? Ja, das war letzte Mal. Assalomu alaykum ada, yaxshimi, yaxshi o'tiribsan? Men hozir mau Gulgina aytsa Gulziraga o'zining sotsial mediadagi taglik rasmini har haftada bir qatam o'zgartirganligini deb qo'ygan va bu orqali o'zining omon eson ekanligini bildirmoqchi bo'lgan. Birinchi qatam opisi bilan tushgan rasmni chiqargan va ikkinchi qatamliq rasmni o'zgartirishdan keyinla Gulgina tamoman g'oyib bo'lgan. Qonun tuzumga bo'ysunmag'uvchilar va qarshi chiquvchilarga bo'lgan ayblashni va jazoning ko'lamini kengaytirish ham darajasini oshirish. Shuning bilan birga qattiq o'lchamlik va tartibli turmush tartibi bilan boshqarish va bo'ysundirish lozim. Menimcha biz qo'lga tushirgan bu materiallar orqali dunyo jamoatchiligiga haqiqatni bildira olamiz. Ham 2-4 ta shohidga tayinlanmagan ahvol ostida. Xitoylarning lagerlarda zodi nima nayran o'ynayotganligi, millionlagan Uyg'urlarning bugungi mush kunda qanday dahshatli qismatlardan peshidan o'tkazayotganligini bildirishimiz. Uyg'ur va Uyg'ur madaniyatining qirilib ketib qolganligini oshkorlashimiz lozim. Meine Hoffnung ist, die ganze Welt muss gegen die chinesische Regierung etwas machen, ja. Nicht nur sagen, aktiv machen, ja. Ich weiß es, Deutschland ist auch wirtschaftliche Richtung mit China sehr guter Kontakt. Aber Menschen ist auch wichtig, alles Geld.